Akalar, charchamayapsizlarmi? Akalar, sizlarga so'riladi, обзор ni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Ukamizdan narx navolarni qo'yamiz. So'rilarimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar aka? Bularimiz razmerlari keladigan bo'lsa 220 ga 270, to'rtta ustuni yong'oqdan. Qolgan joyi состав российский. Narxiga keladigan bo'lsa, оптом narxi 3 million 700 mingga, mana oyog'ini tagida 360 gradusga aylanadigan g'ildirak bilan birga qilib beramiz. Andijon shahri ichiga доставка lar ichida. Bunisi 3,5 million so'm. So'rimizni o'zi bunisi. Bunaqa gullarida farqi bor. Bunimizni razmeri 3 ga 2,5. Materiallarimiz. Materiallari bir xil. Oyoqlari yong'oq, qolgan joylari сосна. Hamma so'rilarimizni materiallari bir xil bo'ladi. Bunaqa razmerida, gullarida farqi bo'ladi. Bunimizni 4 million so'm qilib beramiz. Nechiga necha razmer? 2,5 ga 3 metr aytiladi. 240 ga 290 chiqadi точный razmeri. 2,5 ga 3 joyga tusha oladi. Bunimiz nechi pul? Bunimizni razmeri 3 ga 3, bunimiz 12 million so'm. Komplekt holatda, xontaxta, zinapoyalari bilan. Razmeri? 3 ga 3 bo'ladi razmeri. Доставка lari Andijon shahri ichiga доставка lari bor. Qolgan joylarga kelishilgan holatda yetkazib o'rnatib beramiz. Instagramni. Fayz Mebel.